Hayotdagi maqsadim, mani ukam Doniyor hoji bilan man, bizada bitta shu qonun bor o'zimiz oilamizda: biz duo bilan savobni ilinjida yashaymizda har doim. Dizayn jamoasi a'zosi Dilshodbek Musabekov vafot etdi. Bugun o'zbek san'ati va kulgu olami og'ir judolikka uchradi. Millionlab muxlislar mehrini qozongan iqtidorli san'atkor, Dizayn shou jamoasining a'zosi Dilshodbek Musabekov olamdan o'tdi. Marhum o'zining betakror hazillari va samimiyligi bilan xalqimiz qalbidan chuqur joy olgan edi. Uning vafoti nafaqat oilasi, balki butun san'at ahli va minglab muxlislar uchun kutilmagan va katta yo'qotish bo'ldi. Ijodiy jamoamiz nomidan marhumning yaqinlari va oila a'zolariga ta'ziya bildiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz qadrdonlarim, родной larim. Xudo xohlasa, mana Allohning inoyati bilan, izni bilan, o'zini chaqirig'i bilan safarga chiqdik. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Alloh uchun man sizlarni hammanglarni yaxshi ko'raman. Mabodo bekor tilim bilan ozor bergan bo'lsam, meni kechiringlar. Xudo xohlasa, borgandan keyin hammanglarni haqqinglarga duodamiz. Kechiringlar. Alloh uchun hammanglarni yaxshi ko'raman. Madaniyat vazirligidagi hamma qadrdonlar. Ahli san'at. Abdulla hoji, hammalari. Abdurashid Yo'ldoshev, Rassom Ubaydullayev, Sherzod ukam, To'rkunlidagilar, Sevimlidagilar, Mamirjon, Nosir, Nodira, Ko'zimizdagilar, Abdurahmonni uydagilar, Abdurahmonni buvisi, Qobiljon ukamdan o'tgan ota avlod, ona avlodlari, man bilgan, bilmagan, man bilan birga partnyorlik qilgan, mani to'g'ri tarbiyaga solgan pir ustozlarim, hammalari, hammasiga sizlar sababchisizlar. Allohim, ana shu ustozlarimni Allohim sizlarga payg'ambar Isroilov, ularni onalari oxiratlarni obod qilgin. Mirzabek akam ustoz onalarni oxiratlarini obod qil. Alijon akamni, jigarimni, qadrdonimni, o'tgan avlodi ajdod ota onalarini Allohim oxiratlarini obod qilgin. Haqiqatiga Sohib akam, Mohir akam, bu yoqda mana G'ayrat akamgilar bor. Andijonlik G'ayrat akamni ham Allohim o'zing o'z panohingda asragin, martabalarni bundanda ulug' qil. Osta san'atlariga san'at qo'sh. Bahodir akam, Majidovich akajonim, umringiz bo'lsin, panjoringiz bo'lsin. Biroq jigarim, bugun gap bilan dilinglar og'ritsa, kechiringlar hali. Alloh uchun hammanglarni yaxshi ko'raman. Madaniyat vazirligidagi hamma qadrdonlar. Ahli san'at. Abdulla hoji, hammalari. Abdurashid Yo'ldoshev, Rassom Ubaydullayev, Sherzod ukam, To'rkunlidagilar, Sevimlidagilar, Mamirjon, Nosir, Nodira, Ko'zimizdagilar, Abdurahmonni uydagilar, Abdurahmonni buvisi, Qobiljon ukamdan o'tgan ota avlod, ona avlodlari, man bilgan, bilmagan, man bilan birga partnyorlik qilgan, mani to'g'ri tarbiyaga solgan pir ustozlarim, hammalari, hammasiga sizlar sababchisizlar. Allohim, ana shu ustozlarimni Allohim sizlarga bugungi kunda oldida katta bir imtihon o'tirgan million jamoasi bor. To'g'ri ukam, siz qatori hamma ukalarimni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Alloh uchun yaxshi ko'raman man sizlarni. Bravo. Yapon Umid, Otabek, Anvar, Shahlo, sizlar tezroq sahnaga qaytib, chiroyli chiroyli konsert beringlar. Millionni yuzi yorug' bo'lsin. Dizayn sizlarni har doim hurmat qiladi, bolalar.